Hali Edilbay yarashan qo'ydan boqaman deydiganlar ko'p chiqadi-yu. Ikkovidan bittada. Ikkovidan bittadan, ikkovidan bittadan mana. Qo'chqovi ikkovi bir xilda baribir Abdullo. Xo'p, o'ting buni aka, o'ting buni aka. Qo'chqor tug'adi-da Abdullo. Xo'p, o'ting buni aka. Ko'payadi-yu. O'ting. Xo'p, Abdullo 200 ming so'm xaridini qilib beraman. O'tgan safargilar ulgurmay qolganlarga mana beryapman, xudo xohlasa. 2 million 600 mingdan, ammo 26 dan. Topisholmaydi, oqtarib izlab ko'rishaversin. Bunaqa narxda hech kim topolmaydi. Bo'y-basti bir xil, hammasi sovti ham bir xilda qo'y Abdullo bular. Arzon qo'ydi aka, xudo xohlasa. Arzon qo'ydik. 22 millionga Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman. Yana o'zlariga o'tib berasizchi? Yo'q, Abdullo endi yo'q demang, yana o'tib berasiz Qambarali aka. 22 millionga jo'natib beraman Samarqandgacha. O'tib berasiz aka yana. Abdullo, men olib Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli va barakotli bo'lsin deya bugun hafta kuniga chorshanba 26-mart 2025-yil. Biz hozirda Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo tekstil oldidan o'sha optimchilar arzonchilik qilgan mahalladan Qambarali optimchi akamiz xonadonidamiz. Qambarali aka, hormang aka. Yaxshimisiz aka, tinchsiz aka, yaxshimisiz aka? Xudo xohlasa obunachilarga aka bugun necha partiya qo'y ko'rsatamiz? Xo'p, 3 partiya qo'y chiqaramiz Abdullo. 3 partiya qo'y chiqaramiz. Ayiq polvonlardan kelibdi aka. Dallari. Qanchalikdan Abdullo bu safar soni oz qo'yamiz. Xudo xohlasa yengil yengil. O'tgan safar ham ko'pchilik ulgurmadi Abdullo. Ulgurmay qolishdi. O'zimga aytilgan so'rashlar sariq qo'yingizni. Sariq qo'yingizni. Shu video chiqishiga sotdik. Toshkentlik Hoji ham oldilar. Toshkent hali sariq qo'chqor bolaliydi, bitta. Sariq qo'chqor bolaliydi. O'shanga xaridor ko'p bo'ldi, keyin sheriklarni ham sotdingiz. Ha, sheriklarni ham sotdim. Sheriklar ham sotildi. Xo'p, aka bular birinchi partiyani ko'rsa, necha 3 partiya edi? 3 partiya bor Abdullo. Birinchi partiya so'liqlar, ikkinchi partiyachi. Ikkinchi partiya to'g'ri sog'liqlar. Ikkinchi partiya to'g'ri sog'liq. Uchinchi partiyachi. Uchinchi partiya bitta ona bolamiz bor o'shanda. Uchinchi partiya ona bola bor ekan akalar. Bitta bo'lsin, zo'ridan bo'lsin deganlarga. Bo'lsa videolarimiz boshladi, ekran qarshiga yaxshilab o'rnashib olinglar. Birinchi partiyaga bo'g'ozmi bular, qisirmi? Abdullo, buni ichida ikkitasi bo'g'oz. Ikkitasi bo'g'oz. Uchtasi qisir Abdullo. Uchtasi qisir. Ha. Bular tug'madi yil Abdullo. Tug'madi. Mana unisi bo'g'oz Abdullo. Mana shunisi bo'g'oz. Mana shu bo'g'oz. Mana. Abdullo keshar ekan, mashalloh. Necha oylik bo'g'oz endi bular? Xudo xohlasa 1 oy, 1,5 oyda tug'adi. 1 oy, 1,5 oy tug'adi. Yana qaysi bir bo'g'oz? Mana u jicha kechkiroq bo'g'oz Abdullo. Asha. Ha, mana u. Mana shunisi kechkiroq bo'g'oz ekan. Kechkiroq. Lekin qochgan xudo xohlasa. Yosh qanaqa buni aka? Mana yosh Abdullo. Bu ham 2 yashar ekan. Yoshlar yosh ekan qo'ylardi. Hammasi yosh, yosh qo'ylar. Bular endi taytuyi qaysi zotga borib taqaladi aka? Bular endi o'sha Edilbay bilan Hisor aralashib ketgan. Edilbay bilan Hisorni aralashib ketgan varianti mana. Bu ham 2 yashar ekan. Hammasini yosh, yosh. Hammasini yoshi yosh. Birinchi uchtasi birinchi tug'ish, ikkitasi-chi? Ikkitasi mana bular ikkinchi tug'ish. Bittadan tuqqan bular, ha? Xo'p, akalar, uchta bo'g'oz, ikkita bo'g'oz, ikkita bo'g'oz, uchta qisir. Bu bitta tuqqan qo'y. Ha, bitta tuqqan qo'y, bu bolasini ajratib oldik. Asha ham qisir. Ha, qisir bu ham. Bularda endi bo'g'ozlarni alohida qilib turib, uchta qisirini bitta qo'chqor qo'shib olsalar ham qo'chqor yaxshisi bo'lsa, zot oladigan qo'ylar ekan. Ha, yaxshi qo'ylar hammasi. Hammasi bir-biridan go'zal, yaxshi qo'ylar ekan, hurmatli obunachilar. Ham butun bitta bor. Uni ham zo'r qo'y ekan, 2 yasharga entish yo'q ekan, mana shu. Mana shuni zoti yaxshi ekan. Dumbalari ham, kallalari ham oqish ekan-u. Hammasi bir qo'y, hammasi zo'r qo'y. Xo'p, aka, bularda endi yedishlari zo'r-a? Ha, behijolat yedishlari. Narxi nechi pul? 5-ovini. Xo'p, Abdullo 5-ovinimi? Ha. 5dan bas Abdullo. 4,5 dan qilib beraman. 4,5 milliondan. 4,5 milliondan Samarqandgacha dastavkasini yetkazib beraman Abdullo. Xayri bormi, xayri? Abdullo, yomon aytdimmi? Yo'q, yaxshi, yomon bas. 13,5 million bo'ladimi hozir 5 tasi? Yo'q. 22,5 million bo'ladi Abdullo. 4,5 dan ikkitasi 9. Ha, 18. Bor yani 22 million berilsa mana. 22 million. 22 millionga Samarqandgacha dastavkasini qilib beraman. Yana o'zlariga o'tib berasizchi? Yo'q, Abdullo endi yo'q demang, yana o'tib berasiz Qambarali aka. 22 millionga jo'natib beraman Samarqandgacha. O'tib berasiz aka yana. Abdullo, men olib bitta ikkitalar bo'lsa, jicha narxi baland bo'ladi Abdullo. Endi kattaroqlarni olasiz. Ha, mo'la mana 5 million tevasida qo'yman ular. Xo'p, aka, donani o'zi kelishib olasiz. Agar vodiy bo'ylab bo'lsa o'tib berasiz yani 22 million. Vodiy bo'ylab biz jicha xaridini qilib beramiz. Barbar aka akalar mana. 22 millionga 5 ta Edilbay bilan Hisor variantdagi so'rovlarimizni dastlabki Samarqandgacha bepul, Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab bo'lsa Yana pulidan o'tadigan joyi bor ekan. Qiziqqan ishqibozlar bo'lsa, ko'rsatingda mana. Yaxshi raqamlarga aloqaga chiqib qoladi. Bu hali Hisoriga chalish degani o'zi to'laydigan variantidan ekan bu. Bu to'layapti bu. Ha, o'zi to'laydi qo'y ekan. To'g'risi o'zi bag'i havola ilib oldi, junini olib bersalar ham bo'laveradi. Shunaqa. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib qolsalar, pastda nomerlar qoldiramiz. Yeb ichishga bir hafta garantiya bor. Bo'g'oz qisilligiga to'g'risi unga garantiya berilmaydi, yeb ichishga garantiya beriladi lekin. Mana akalar, bo'lmasa bular kirgizamiz, keyingi navbatda qo'ylar olib chiqamiz. Qadrli obunachilar, mana endi keyingi navbatda qo'y quvalaman, ko'paytiraman, yoshlaridan bo'lsa olib boqaman degan obunachilarimizga yoshlaridan to'qli variantlaridan chiqdi. O'sha qo'zdan chiqib qo'yga o'tayotgan variantlar aka. Ha, qo'yga o'tayotgan. Mashalloh, mana qo'zilarda akalar qaranglar, to'shlarini o'zi to'laydigan variant mana. Qarang, janavor. Tishlarni ochib bering aka. Qo'zi, 10 oylik qo'zilar. 10 oylik qo'zilar. 10 oylik qo'zi. Bular yeb ichishlari yaxshi, qattiq qo'y, o'zimiz shet qo'ylar aka. Ha, o'zimiz shet qo'ylar Abdulloh. Shet qo'ylari bular Ko'volay ko'rgan yo'q, qo'chqor ko'rgan ko'rmagan. Yo'q, qo'chqorlar bo'lsa qo'shib olishaveradi. Qo'chqor bo'lsa qo'shib oladi, oz qo'shib olsa bo'laveradi bularga. Qo'shsa bo'laveradi. Voyaga yetgan qo'ylar mana qo'chqorga qo'shsa bo'laveradi. Qo'chqor bo'lsa bitta qo'chqor qo'shib ko'paytirib yuboradigan variant ekan mana. Dalasi bor odamlarga bo'lsa zo'rda bu. O'zi katta qilib nima qilib qo'yishadi. Xohlasa qo'y qilib olishadi. Qo'y qilib oladigan aka. Yedishlari zo'r, konkretniy bo'ylari 75 plyus aka. Ha, 75. 75 ga olishaversin, 75 80 ga bo'ladi, 75 ga olishaversin. Ot mana toychoqlardan ham bor ekan ichida. Hammasi xil. Hammasi so'liq aka. Bema'nisi yo'q bu yerda. Hammasi solig'i? Ha, hammasi soliq. Katta kichik aralashmagan Abdulloh. Aybi shu ozgina. Ham suvayi ham bir xil Abdulloh. Pardozandozlari bo'lmabdi xolos qo'ylardi. Ha, pardozandozi bo'lmabdi. Xo'p, aka, keling, puli nechi pul endi puli? Abdulloh bularda 5-10 yopishtirib. 28 dan jicha xabi bor. Yo'q, 28 dan o'ting. 14 million jinday xabi bor. O'ting. Bo'ldi, vodiy bo'ylabga 13,5 millionga beraman. To'ppa-to'g'ri 13 million ekan aka. Bor bor aka 13 million. 13 million. Bo'ldi, barakasi. Bor baraka akalar. 13 millionga men jo'natib beraman. 13 millionga dastavkasi qayergacha? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib bering. Endi shuni aka. Keling endi bu. Ha, bo'pti, bo'ldi. Toshkentgacha ketdi. Toshkentgacha dastavkasi ketdi. Toshkentgacha. Baraka qilib, baraka akalar mana. 13 millionga aka. Ha, 13 million. Shunda mana Ammo Abdulloh so'rashmasin, jo'natinglar deb nima qilaveringlar? 2 million 700 danmikin bo'ladi? 2 million 600 mingdan. 2 million 600 ming so'mdan bo'lar ekan mana akalar. 2 million 600 mingdan. Ammo 26 dan. Topisholmaydi, oqtarib izlab ko'rishaversin. Bunaqa narxda hech kim topolmaydi. Bo'y-basti bir xil, hammasi sovti ham bir xilda qo'y Abdulloh bular. Arzon qo'ydi aka, xudo xohlasa. Arzon qo'ydik. Xudo xohlasa akalar narx-navoda internet bilan ham bozor bilan solisha olasizlar. 2 million 600 ming so'm dastavkasi vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Yeb ichishiga bir hafta garantiya berishadi. Bo'kitib, oyog'ini sindirib qo'ymasalar bo'ldi. Ha, yeb ichishiga bir hafta garantiya bor. Bo'lmasa bular kirgizamiz, keyingi navbatda qo'ylar olib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda o'tgan safargi ona bola qo'yga ulgurmay qolganlarga mana zo'r varianti kelibdi. Sog'liq bolaligidan kelibdi. O'tgan sog'liq bolali Abdulloh. Sog'liq bolali. Bolasini qarang. Mashalloh, mana go'zal ekan bolasi akalar. Bu bolasi necha kunlik bolasi aka? Bu o'sha 3 hafta bo'ldi 3 hafta, 20 kunlik. 20 kunlik Abdulloh. 20 kunlik atrofida sog'liqcha. Enasi nechinchi tug'ish? Bu birinchi tug'ish Abdulloh. Birinchi tug'ishmi enasi ham? Ikkita. Mashalloh. Buni endi zoti qayerga borib qadaladi? Enasi Edilbay Abdulloh. Enasi Edilbay. Enasi Edilbay. Bu Arashan qo'chqor qo'shilgan. Ena bunga Arashan qo'chqor qo'shilgan. Arashan bilan mana Edilbayning gibrid varianti akalar mana. Xudo xolasa qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar. Oldi tumshuqlarni. Ha. Bolasi so'liqcha. Orasini ham ko'rsating, ahli yetganlar olaveradi. Mana. Toza Arashan qo'chqor qo'shilgan. Arashan qo'chqor qo'shilgan, Xudo xolasa. Edilbay Arashan qo'ydan boqaman deydiganlar ko'p chiqadi-yu. Ikkovidan bittada. Ikkovidan bittadan, ikkovidan bittada mana. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga qo'ya nomerlar qoldiramiz. Birinchi tug'ishi enasi 2 yashar. Ha, enasi 2 yashar. Xo'p, aka, buni narxi nechi pul endi? Xo'p, Abdulloh buni ham o'tgan safargi narxida ketdi bu ham. Nechi pul? 9 millionga ketdi bu ham Abdulloh. Uni bolasi qo'chqor edi. Qo'chqori ikkovi bir xilda baribir Abdulloh. Xo'p, o'ting buni aka, o'ting buni aka. Qo'chqor tug'adi-da Abdulloh. Xo'p, o'ting buni aka. Ko'payadi-yu. O'ting. Xo'p, Abdulloh 200 ming so'm xaridini qilib beraman. O'tgan safargilar ulgurmay qolganlarga mana beryapman, xudo xolasa. 88 ga ko'pchilik telefon qildi, ulgurishmay qoldi. 88 ga o'zlariga xayrini qilib berasiz. Ketdi. Men so'ramayman, o'zlariga o'tib berasiz, Qambar aka. Ha bo'ldi, jicha halini qilib beraman o'zlariga. Barakasini bersin. Dastavkasi qayergacha? Dastavkasi Samarqandgacha qilib beraman. Dastavkasi Samarqandgacha bepul. Qiziqqanlar bo'lsa pastdagi raqamlarga aloqa chiqarasiz. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Abdulloh olsin, puli bor odam olsa baraka topadi shu narsani. Yaxshi zot aka bular. Вообще zo'r. Akalar aloqaga chiqarasizlar mana pastdan nomerlar qoldiramiz. Shu oxirgi partiyamidi? Ha, oxirgi partiya Abdulloh. Bo'ldi, qo'ylar ham tugadi. Xudo xolasa pastdan raqamlar qoldiramiz, aloqaga chiqarasizlar. Sizlar bilan Abdulloh Xushmuhammad, men Abdulloh bo'ldim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.